Hurmatli haydovchilar, qoidabuzarliklar bo'yicha jarima ballarini hisoblash tizimi 2022 yil 1-dekabrdan boshlab sinov tariqasida ishga tushiriladi. Bunda sodir etilgan qoidabuzarliklar avtomatik tarzda dasturiy ta'minotda qayd etib boriladi. Jarima ballarini hisoblash bo'yicha ishchi guruhi tuzilgan bo'lib, hisoblash davrida yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan xatoliklar, dasturiy ta'minotda kuzatilishi mumkin bo'lgan texnik uzilishlar, xullas barcha-barchasi inobatga olinib, tahlili yuritiladi. Ishchi guruh tomonidan har bir jihatga alohida e'tibor qaratilib, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xato va kamchiliklarni bartaraf etish choralari ko'riladi va dasturiy ta'minot bosqichma-bosqich rivojlantirib boriladi. Aholidan kelib tushishi mumkin bo'lgan e'tirozlarni inobatga olgan holda test rejimi vaqtida qoidabuzarliklar bo'yicha jarima ballari hisoblanmaydi. Ijobiy sinov natijalari hamda ushbu tizimning amaliyotda rasman qo'llanilishi bo'yicha vaqti ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilinadi. Barcha yo'l harakat qatnashchilaridan yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.